Xullas do'stlar, mana biz Bilolbek bilan Saudiya chegarasida turibmiz. 2 kundan beri viza kutyapmiz. Mana shu yerda bitta otel bor ekan, shu yerda turibmiz. Do'stlar, bularning vizasi chiqishi qiyin bo'ladi, rostdan. Bo'lsa o'tib ketardik. Endi ko'p joyga konsulliklarga aloqaga chiqdik, lekin o'zini konsulisi kerak ekan. Afrikaliklarda Saudiyadagi konsulisi kerak ekan. Kim bizga yordam berib oralardi, do'stlar, mana shu bola uchun, mana shu oxirgacha olib boray, boshqa iloj yo'q. Vizaga topshirganimiz chiqmayapti. Pulini beramiz deyapmiz. Nima bo'lyapti bilmadim. Yo Xristian diniga, islom diniga endi o'tgani uchun bunaqa bo'lyaptimi? Nima uchun yozinglarchi? Alloh, to'g'ri, Alloh nasib qilsa boradi hamma. Hammaga ham nasib qilavermaydi. Endi boricha harakat qilaman. Boricha. Ertaga aniq bo'ladi inshaalloh. To'g'rimi do'stim? Inshaalloh. Erta qara zo'r Saudiyada mashinalar qaraylar. Ular shunaqa gaplar, endi siqilib, duo qilib o'tiribmiz. Do'stlar, kuzatinglar.